Ayolingiz bilan birinchi tushgan rasmlaringiz eslaringizdami? Birinchi tushgan rasmlaringiz, ha? И o'sha rasmda man mana ozg'in bir bechora bola o'tiribdi-da. U bolaga hech kim tegmaydi, aniq. Bir xatoni mana shu qilgan. Onasi qara, bugun Xalqlar do'stligi san'at saroyi boshqacha o'tiribmiz, qara. Ayrim payt aytadi, man juda oddiyman, sizni ilhomlantira olmayman deydi, lekin qara qancha narsaga erishdik birga. Да? И man bitta narsani tushundim, что hamma narsani yo'q